Sizlar ham sezyapsizlarmi? Atrofda hamma asabiy yoki bo'lmasa tushkunlikka tushib qolgan bu kapitalizmni bir qismi hisoblanadi. Oxirgi paytdagi statistik ma'lumotlarga qaraganda, Buyuk Britaniya aholisi eng yuqori depressiyaga uchrayotgan aholi ro'yxatida turibdi. Ya'ni birinchi o'rinni boshqarib turibdi. O'zbekiston esa kuchli o'nlikka kiradi. Nima deb o'ylaysiz bunga sabab? Albatta, har doim rivojlanish katta va iqtisodiy muammolar, iqtisodiy aylanmalar ko'p bo'lgan joyda depressiv va nevroz holatlari juda ham ko'payadi. Nimaga? Buni oddiy va xalq tilida sizga tushuntirib beraman. Oxirgi paytlarda praktikamizda nevroz holatlarda, ya'ni vahimalar, qo'rquv, o'lim hissidan qo'rqish holatlari yoki bo'lmasa yig'i holatlari ayniqsa erkak kishilarda juda ham ko'paydi. Albatta bu achinarli holat. Nimaga? Sababi oilaviy muammolar, ijtimoiy muammolar, iqtisodiy muammolar, yetishmovchiliklar. E'tibor bering, har doim ham bu yetishmovchiliklar emas, pul ko'pligidan ham odam nevroz bo'lib qolishi mumkin. Mana bugun bitta bemorimizni 35 yoshli bitta akani davolab chiqardik, xudo xolasa, mana 8 kun yotdilar, natijalari zo'r. Doktor, menda hammasi yaxshi. Uyim bor, joyim bor, mashinam bor, bolalarim sog'lom, oilam tinch, lekin nimaga shunaqa holatga kelib qoldim degan savolni shundoq ko'ndalang qo'yishadi. Albatta bu yuqoridagi holatlar bir kunda paydo bo'lib qolmaydi. Bu sekinlik bilan surunkali kechuvchi stresslar va har xil muammolar inson miyasiga salbiy ta'sir qilishi natijasida insondagi, ya'ni miya mediatorlari, ya'ni gormonlarda disbalans yuzaga keladi. Ya'ni kayfiyatimizga ta'sir qiluvchi asosiy moddalar bor. Serotonin, dopamin va boshqa moddalar. Surunkali ravishda, ya'ni o'sha yetishmovchilik yoki bo'lmasa oilaviy, ishdagi stresslar, boshqa muammolar sabab insonni xursandchilik gormonlari, ya'ni mediatorlari tanqisligi pasayib boradi. Sekinlik bilan kuchayib, bu narsa oxiri insonni nevrozni boshlanish formasiga olib kelib qo'yadi. Ya'ni shifokorga murojaat qilishga majbur qiladi, azizlar. Endi bunda belgilar boshlanadi. Hamma insonda har xil belgilar. Kimdadir o'z-o'zidan kulgilar paydo bo'lishi mumkin. Ya'ni arzimagan voqea, hodisalar yoki gaplarga o'z-o'zidan ko'p kulish holatlari yoki bo'lmasa qanaqadir ijobiy va salbiy fikrlarni, axborotlarni eshitganda ko'p yig'lash holatlari, tushkunlik holatlari. Erkaklarda esa jinsiy zaiflik holatlari ham yuzaga kelishi mumkin, azizlar. Albatta bu ham nevrozni bitta belgisi. O'z-o'zidan semirish holatlari yoki bo'lmasa ozish holatlari. Tomoqqa narsa tiqilganday yoki bo'lmasa uyqu buzilish holatlari. Xotira bilan bog'liq umumiy konsentratsiya buzilishi. Albatta bu hammasi nevrozni belgisi. Yopiq joylardan qo'rqadi, ya'ni liftga chiqishdan yoki bo'lmasa mashinada bir o'zi o'tirishdan, uyini narigi xonasida tasavvur qiling, 35-40 yoshli erkak kishi kirishidan qo'rqadi. Albatta bu juda ham achinarli va uyatli holat hisoblanadi. Eng yomon tomoni oxirgi paytlarda bu erkaklarda ko'p uchrayotganligi. 2000-yillarga bo'lgan adabiyotlarda bu kasallik, ya'ni nevroz bilan bog'liq kasalliklar asosan statistikada ayollarda uchragan. Lekin hozir bu teskarisi o'zgaryapti. Sekinlik bilan juda ham katta tafovut yo'q, lekin sekinlik bilan erkaklarni nevroz kasallikka chalinish ehtimolligi oshib boryapti. Sababi yuqorida aytib o'tib ketganimizdek, rivojlanish asrida insonlarda jismoniy yuklama kamayib, aqliy stress yoki bo'lmasa yuklamalar ko'payib bormoqda. Natijasida esa insonda xursandchilik gormonlari disbalansi, ya'ni yetishmovchilik kuzatilyapti. Bu yuqoridagi sanab o'tilgan belgilar, holatlar bu yengil yoki bo'lmasa e'tiborsiz qoldiradigan holatlar emas. Buni jiddiyroq qancha erta shifokorga murojaat qilinsa, ham bizga, ham bemorlarga bu oson va to'g'ri yechim bo'ladi. Shu va shunga o'xshash holatlar siz yoki yaqinlaringizda bezovta qilayotgan bo'lsa, albatta nevropatolog qabuliga
kechiktirmasdan borish tavsiya qilinadi.